Dangal bunaqa qizlar o'ylamaydi. Lekin rahmat shular hamma kutib olganiga. Kim nima tilak tilagan bo'lsa, har doimgi gapim yo'lda boshladim shu gapni gapirishdi. Kim nima tilak tilagan bo'lsa, Xudo to'g'ri barakotlar bersin. Qanchalik ko'paytirib berishni Xudo o'zi biladi endi. Shunaqa. Sog' salomat kelganda, sog' salomat yetgandan xursandmiz. Xudo xolasa endi hojilarga ham shu piyodalarda Havosini oldik endi. O'sha ham rosa kerak. Ya endi Rossiyadan ag'gan necha metr o'zi? Rossiyadan ag'gan ancha bor. Hozir endi keyin videolarda aytaveradi. O'zi kiramiz, ha? O'zi plan ham aytib qo'yib, o'zi plan boshqa bo'lgan. Bilmajon hozir Bangladeshdan olib kelish kerak edi. Kalmas shunda eshik kirgandan dang'irda o'qimoqchi edik. Men hoji akam menga gaplashib qoldi, orada aytdi, yazovunga kirganda telefon qilib qo'ygin, bo'ptimi uka dedi. Ha bo'pti dedim, uni so'ksa kerak, indamadi. Kim indamasdan, Telefon qildim hozir, telefon qildim. Telefon qilib telefonda oldim. Ha, bo'lmasa o'rnetdan chiqib o'ynaqlaverdim, o'rnetdan kelish kerak edi. Chegiramiz, so'kaydan. Yurasdan. Qolgan aylanib qoldi. Boturjon. Kelib olganingiz eng katta narsa. Yana hurmatli obunachilar, Musa aka. Bu jarayonni olaylik. Nima tili bilan aytib kelganda, nima Toshkent tili bilan aytishi, sizlarda nima? Shakarov. Shakarov, bizda ham shakarov. Farg'onada nima deydi? Shu bilmayman. Farg'onada nima? Ko'p joylarda boshqacha deydi ekanda. Bitta kayga bordim, bitta joyda mahallada aralashma deydi ekan. Meni boshqa narsa. Buni aralashma deyshar ekan. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Musoxon ekan. Kamerachini chaqirib kelar. Jarayonni. Ha, ichga kirib ketdi. Yo'q, uni chaqirib kelmasam, men oshqonni ko'rsataman deganman. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Nima qilay, to'rg'ab turaymi? Yo'q, hech nima qilma. Go'sht tugab qolmaydimi mamada? Hurmatli obunachilar, hozir biz mana ustozim ekkan makka qo'yadamiz. Ya'ni oldin ko'p narsalar ekkan, hozir boshqa narsa ekkan. Ya'ni makmak ekkan, makmak ichiga kirib hozir men o'z yo'lda kelayotib aytib kelganman pochchaga. Dadasi, bitta savol bersam maylimi desam, nima dedi? Mana ustozim makmak ekdi dedim. Ha, dedi, makkani suvini naqa siqqaningizda sut chiqadi. Bitta makmakdan qancha pirada qancha gram suv chiqar ekan? Siz ichib ko'rganmisiz sutini? Asalaridan sut chiqadi. Masalan, birinchi marta men bo'lsam kerak blogerlarda makmakda sutini sog'ib, anaqa qilgan, pirada to'plagan. Shuning uchun hurmatli obunachilar, hozir shakarobni keyin ko'rib turamanda, oldin naqaga boraman. Dumbilga bitta piyala olib. Yuringlar hurmatli obunachilar. Makmak Bilan kirib chiqing bo'lsa, men kira olmayman bu makmak. Mana shu Men oldiga qaratib beraman. Yo'q, men unda aloqa qila olmayman-da. Nima qilamiz? Blogerda operator qilib bo'lmas ekan. Blogerda operator bo'lmas ekan. O'zi bilan borami? Men beraman hozir aka. Undan chiqmaydi, u qayerda bo'pti. Bu dumbillardan sut chiqmadi ekan. Uyda paprovon qilib ko'rasiz endi. O'nida bor ekan, uni nari chekay yuring. Men tusha olmayman chunki hurmatli obunachilar. Xafa bo'lishim yo'q. Mana shundan chiqishi mumkin. To'xtang olim. Keling. Men tushsaman o'g'lim ham tushadi. Mohon ishlayganlari hamma orasi bor. Qayting orqaga o'rgimingdan. Qaytib ketdimi? Ha, bo'lmasa to'g'ri bo'pti-da bu. Ana jo'no turgan, mana mayada turgan. O ko'kidan chiqadi, uni ko'klari. Mana undan. Asha ikkinchisi ikkita 3 tadan sopdi. Qayting olim qichishasiz. Ha, mana. Yumshoqmikan? Ha. Ja yumshoq. Bu ham bitta ikkitasi bu xolos yumshoq. Qolgani qattiq bo'lsa kerak. O kichkinasini oling, yana o't ichiga tashab qo'yamiz cho'qqa. Kichkinasidan oling. Ha, kichkinasi. Ash tagida turgan kichkinasi. Mama, cho'qqa tashlaymiz. Ha. Kichkinasi yo'q ekan. Mahmudxon. Javob qamanu jarayon kutib turman-da. Tez tashlash kerak. Mana bu narsa kelinglar.
Bunaqaga atmaysizlarmi? Hurmatli obunachilar, sog'ishda imkoni bo'lmadi. Sigir sog'ib ko'rgan. Musobaqaga sigir soqqansiz? Soqqanman. Soqqansiz? Necha yilcha soqqansiz? Men yoshligimda uyda mol boqardik. Ha. Bismillah. Lekin faqat ayollar sog'adi deydi, lekin erkaklar ham sog'ar-ku. Ay, ha? Men unaqa sigir oluvdik, Ha. lekin pochcha bilan men sog'olmaganman. Pochcha sog'ib bergan menga. Pochcha bilan men sog'olmaganman, pochcha sog'ib bergan. U nima gap bo'ldi? Yo'q, men sog'ishni bilmagan, moldan qo'rqaman. O'shaning uchun pochcha sog'ib bergan, o'rgatgan menga sog'ishni. Bismillah. Nima u Namangan suvdanmi? Yo'q, shu yerda. Alohida baqlashkada bo'lgani uchun Namangan suvmikin deyapman. Yo'q. Atay, men o'lchab shunda qo'yamiz-da. Ha. Necha kilo endi? 3 kilo. 3 kilo. 2 litr suv quyamiz. Ha. O'choqda bo'lgani uchun. O'chadi bo'lgan uchun. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, sizlarga sog'ibning qancha chiqishini aytmoqchi edim, ko'rsatmoqchi edim. Lekin afsuski, men kelgunimgacha maklar qatib ketdi. Umuman bunaqasi iloji bo'lmadi. Nima qilishga? Umzorxon akam osh qilyapti-ku. Bugun mana Botirjon kelishini kutib oldik hammamiz birgalikda. Biz Andijondan keldik, Namangandan kelishdi. Qolaversa mana Dilmurod hoji aka, Jahongir hoji keldi. Lekin mana Abdumalik yo'q oramizda hozir. Nimaga ketgan? Umra safarida. Domlashlar bo'lmasam, ajoyib qiziq videolar chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, biz bilan birga. Ana ustozimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bularsa bu tomon faqat ana kecha bugundan chiqish kerak edi. Osh chiqyapti. Qanaqa chiqib qoldi? Yo'q, bu mukammaldan keyin chiqadi. Makka Men o'choqchiga tashsa yaxshi bo'ladi deyishdi buni. bu pishib bo'lgan ekan u. So'z to'ydigan bo'lgan. Shudi. Mana boltani deyapman. Bizda tashib yuboradi, sinib bo'lsa. Bu tashib yubormabdi, turbaga svarka qilib, yana ishlatadigan qilib qo'yibdi. Shuni syomka qilib obunachilarga ko'rsataman deb turibdi. Sotyapti oxuni. Yangi sotyapti. Buni ya? Qani kamerani? Mana singan ekan. Bu yoq sinib ketganda, xullas ingichka qilib turib, oddiy turbaga shuni o'tkazib turib mana. Bitta lavhakda bu ham. Bu omonatni sizga kecha mana videoda ham tashladim. Amerikadan kelib berib ketishdi. Hatto kommentariyada ham ko'rdim, ishonmagan insonlar ham bo'ldi-yu. Albatta. Buni nima uchun Namanganga kelib tashlab ketdi? Namanganga endi yo'li bo'lganligi uchun tashlab ketdi. 1-2 kun ichida o'zi ham kelib qolishi mumkin ekan. Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik Namangandan olib ketdilar. Endi men sizni o'zim bilasiz, uyimda yetarli zotlar bor. Ha, Germaniyadan kelgan bor, Germaniyadan olishib, Rossiyadan, hamma yoqdan bor. Endi Amerikadan yo'qdi. Endi haligi ichimizda parvozlar ko'pchilik kuzatyapti. Haligi amaking totganmisan, tog'ing totganmisan deydi-ku. Bu shogird ham bizni totganda, o'zga qiziqadi. Men siz video qilganingiz unaqa javob bunchalik qiziqmaysiz. Ha, O'sha Mardonalar ham shogirdim, bu yoq ham shogirdim. Shogird men ochmayman ham. Turkish tayyor. Ha? Nechta ko'ki bor uyda? Bir ikkita bor. Ha? Sizda zo'rlar, sizda bo'lsin, mana shuni bering. Chunki men kommentariyani o'qidim. Почти 30% odam hozir prank qilishyapti dedi. Mayli, prankmi, boshqami mana sizga. Addushi. Bo'ldi, ochiramiz, Ha? xolasa. Ichida tuxum bor, ochinglar yana. Ha, bir Masalan, prank bo'lmasin yana. tuxum bor. Ha? Bormi? Tuxumni ko'rsatib qo'ylar. Ochinchi mana. Bittasini ochib ko'rsataylik. Amerikan tuxumlari katta bo'lar ekan. Yo'q, tovuqlar katta tug'ar ekan demoqchi. Ha, oching bitani oling. Yozib ham qo'yilganda mana. Nima yozilgan? Bu Mister Anvar Oxunov deganda. O'sha zotmikan? Yo'q, endi sizga tegishli-da, zotini yozmabsiz. Misterlar shu Andijonda iz bosganda chiqsin, ha? Amerika qayerda? Xolasa chiqaramiz. Amerikani nima dedi? Kaliforniya dedi, Los Anjeles dedimi? Kaliforniya. Kecha shu videoda Kaliforniya bor edi. sizda bo'lsa addushi. Padarga sotilmaydi, padarga nidarini dedi, berdim shogirdimga.
Shogirdim o'zi meni kurti ham yo'q. Endi hozir yaponcha jarayonlar ko'rsatib Ha? boramiz. Jarayonlar ko'rsatib. jarayonlarda xudo xolasa qaysi kanalda ko'rsatasizlar? Mana shu mehr oqibatida. Mehr oqibat yozsalaring chiqadi YouTube'ga. Bemalol o'tasizlar, bostiring. 8 ta Borib bitta. bostiring. 8 ta, ha. Lekin rahmat. Tanjolari sog' bo'lsin. Xudo xolasa namunali odamlar ko'rsa havas qiladigan to'g'ri kattalarni bityapti. Tez kunlarda xudo xolasa ochilish marosimi bo'ladi. Mansurbek, Kelamizmi? kelasa xudo xolasa. Sharlar yilib chiroyli qilib, to'g'rilar, tayyor gilamlar solib, cho'tka qilib, svetlar tushirib degandek. Endi sharoitga qarab hammasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Bolalarga shu amalarga rahmat. Bu mana 2 marta tashladik. O'zim